Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana men, Alman, sizlarga konteynerlar ko'rsatishni boshladim. Bu bizani bazamizga kelgan konteynerlarimiz. Kimga mana shunaqa 6 metr, 12 metr, 14 metrlik konteynerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqa chiqsangiz, biz sizga chiroyli kelishtirilgan narxlarda konteynerlar qilib beraman. Ko'rib turganlaringizda, konteynerlarimiz cheksiz. Bu tarafda 12 metr konteynerlarimiz, 2,60, 2,90liklar, bu yoqda 6 metrlik 2,60 konteynerlar. Kelasiz, tanlab olaverasiz. Narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib beraman o'zim sizlarga. Bu yoqda ham 12 metrlik 2,90lik konteynerlarim. Xo'sh, bu tarafida 260, 290lik 6 metrlik konteynerlar. Misol uchun, mana bular yangi konteynerlar. Bu holatda bo'ladi. Bu 6 metrlik 2,90lik konteynerimiz. Потолок lar идеальный, pollari ham идеальный, yangi konteynerlar. Bulardan yuk 2-3 marta solingan. Kimga mana shunaqa konteynerlar, жилой домик lar, склад lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqa chiqsangiz, bizga sifatli, chiroyli hamyonbop qilib beraman. Xohlasangiz, arzonroq variantlari bor, xohlasangiz, yangi variantlari bor mana bunaqa. Bular ham sotuvda mavjud.